Rossiya Ukrainaga bostirib kirganiga hademay 9 oy bo'ladi. Bu davr mobaynida qanchadan qancha shahar o'qishloqlari vayron bo'ldi. Minglab odamlar halok bo'ldi va bedarak yo'qoldi. Ukraina infratuzilmasi va katta-katta shaharlari deyarli yo'q qilindi. Tinch aholiga nisbatan xunrezlik va zo'ravonliklarning esa adog'i yo'q. Urush boshlangani zahoti millionlab ukrainaliklar boshqa mamlakatlarga ketishdi. Majburiy migratsiya jarayoni davom etmoqda. Har kuni minglab ayollar, bolalar, qariyalar o'z uylarini tashlab vaqtincha yoxud umrbod Yevropaning boshqa mamlakatlaridan qo'nim topishmoqda. Rossiya bosqinining ilk kunlaridanoq bombardimon ostida qolgan Mikolaev shahri aholisi ham o'z uylarini, shahrini, vatanini tark etib tinchlik va omon qolish uchun boshqa o'lkalarga ketishga majbur bo'ldi. Ulardan biri Natalia Yakovleva. Kun o'z jurnalisti onasi va akasi bilan xayrlashib, o'g'li bilan uzoq, mashaqqatli va majburiy sayohatga chiqqan ayol bilan intervyu uyushtirdi. Bilasizmi, nima qiyin bo'ldi? Men urush boshlanganini va biz zudlik bilan uyimizdan ketishimiz kerakligini bolamga qanday tushuntirishni bilmasdim, deydi Natalia. Расскажите, пожалуйста, с самого начала, как это Россия босқинининг илк кунлари ҳақида гаплашсак. Аҳолининг бу урушга муносабати қандай эди? Вашу Украину, вашу родину. Ну, для меня война началась всё же в 14 году. Потому что уже тогда мы это чувствовали. Aslida biz uchun bu urush 2014-yildayoq boshlangan edi. 24-fevraldan oldin biz nimadir sodir bo'lishini sezardik. Chunki mahalliy ommaviy axborot vositalarida Rossiyaning chegara atroflarida, jumladan Belarus bilan chegarasida qo'shin to'playotgani haqida ma'lumotlar chiqa boshlagandi. O'sha vaqtda dunyoning turli mintaqalarida yashaydigan do'stlarim meni ogohlantirishdi. Natasha, ehtiyot bo'l. Urush bo'lishi ehtimoli yuqori. Ularning taxminlarini inkor etib bo'lmasdi. Biroq bizda shundoq ham 8 yildan beri urush bo'layotgan edi. Ammo boshqa tomondan olib qaraganda, bu tarzda bosqinchilik sodir bo'lishiga unchalik ishonmagan edim. Axir tashqarida 21-asr. Bu davrda qonli urush ko'rish xayolimni bir chetiga ham kelmagan edi. Sog'lom fikrli inson sifatida davlatlarning o'zaro murosa qilishi, muzokaralari bo'lishi ish qirg'ingacha yetib bormasligiga astoydil ishonar edim. Shunday bo'lsa-da, bosqindan bir hafta avval ehtimoliy voqealarni muhokama qila boshladik. Ishxonada, uyda, do'stlar bilan, qo'shnilar bilan, qizg'i, aksar vatandoshlarim kelishuvga erishilishiga ishonishar edi. Chunki bunday urush hech bir jihatdan hech kimga foyda keltirmasligi ayon edi. Urush boshlangan kuni eshikning tebranishidan uyg'onib ketdim. Derazalarni ochib qaraganimda tashqarida portlashga o'xshash ovozlarni eshitdim. Nikolayev mahalliy nashrlari bu shunchaki mashqlar ekanligi, vahimaga hojat yo'qligini bong ura boshladi. Onam Ukraina xavfsizlik xizmatini poliklinikasida ishlardi. O'sha zahotiyoq ogohlantirish signali berildi. Onamni ishga chaqirishdi va o'shanda yo'q, bu shunchaki harbiy mashqlar emasligini tushunib yetgandim. Keyin barcha ommaviy axborot vositalarida Ukrainaning turli hududlarida portlashlar bo'layotganligi haqida ma'lumotlar e'lon qilina boshlandi. Bir soatdan keyin Nikolayevda harbiy aerodrom portlatildi. Tongda onam qo'ng'iroq qilib, bizda haqiqatda urush holati ekanligini aytdi. O'sha tongda Ukraina bo'ylab aerodromlarga, harbiy qismlarga zarbalar berilardi. O'shanda mayli, aerodromlarni portlatib yuborishgandir, qaysidir harbiy qismlarni nishonga olishgandir. Shu tarzda bizni qo'rqitishadi-da, tinchlanib ortga ketishadi deb o'ylagandim. Они нас попугают вот этими взрывами какими-то, и просто успокоятся, и потом выдвинут какие-то условия. Вот с 2014-го вы сказали, да? Hammasi 2014-yilda boshlangandi dedingiz. O'shandan beri nimalar sodir bo'ldi? Bu yillar davomida Ukraina qanday yashadi? Aslida vaziyat qanday edi? Orangizdan kimdir Rossiya fuqarolarini ajratgan yoki zulm qilganmi? Никто не ущемлял, не притеснял их. Ну, как вы видите, я прекрасно говорю по-русски. Men rus tilini juda yaxshi tushunaman. Afsuski, rus tilida ukrain tilidan ko'ra yaxshiroq gapiraman. Chunki men butun umrim davomida Nikolayev shahrida yashaganman. Bu tilda gapirganim uchun kimdir meni ajratgan yoki boshqa holatlar hech qachon bo'lmagan. Ukrainaning g'arbiy qismida ham ko'p marta bo'lganman. Ammo ukrain tiliga kelsak, bu muammo edi. Chunki Ukrainada sovet hokimiyati paydo bo'lishi bilan ukrain tili, madaniyati, adabiyoti u yoki bu tarzda yo'q qilindi. Va mening mintaqamda agar sen ukrain tilida gapirsang, demak sen qandaydir qishloqdan kelgan odamdek hisoblanasan deb ishonishgan. Keyin Ukrainada rus tilini tanlashda hech qachon muammo bo'lmagan. Masalan, maktabga borganimda 4 sinfdan 3tasi ukrain, bittasi rus sinfi edi.
Maktabni tugatayotganimda esa ukrain tilida bittagina sinf qolgandi. Biz mutlaqo bir xil tilda gaplashganimiz uchun kimning kimligini bilmaganmiz. Bizda Ukrainada biror millatga nisbatan qandaydir past nazar bilan qarash, kimnidir pastki tabaqada deb hisoblaydiganlar yo'q. Ukrainada ham ko'plab millatlar bor. Qorabog'dagi voqealardan keyin Ozarbayjondan, Armanistondan ko'plab qochqinlar kelib qolgan. Ular boshqacha ko'rinishga ega bo'lishlari mumkin, lekin bu bilan bizda hech qachon muammo bo'lmagan. Они выглядели по-другому, да. Они, ну, то есть, как бы, но это никогда не было проблемой у нас. У Ерды узбеклар хам бормы? Мой город не такой большой. У нас население около 500 тысяч жителей. Менің шахрымда уларның соны ұнчалік кәтті емес. Шахрымызда ұрыштан алдын 50 мінге яқын ахалы барады. Ва бу кичік шахар қысапланады. Мен узбеклар қандай көрініш хақыда анық тасавурге еге емасман. Махалли базарымызда сабзавод, құртылген мевалар, зыраварлар сатадыген бір нече узбекларны біламан холас. Овощи, сухофрукты и приправы, где я не единожды тоже скуплялась. Хорошо, возвращаемся. Урыш башлянген кунге хайцек. Дома и слышите хлопок. Он был в тот момент в Киеве. В Киеве на тот момент было еще горячее. O'sha paytda Kiyevda vaziyat anchayin ayanchli edi. Biz xavotir bilan yangiliklarni kuzatardik. Bu dahshat edi. Birinchi xayolimga kelgan fikr uyimizda yerto'la yo'qligi edi. Lekin urush bizda 8 yildan beri davom etayotgandi. Donbassda birinchi oylarda hammasi qanday sodir bo'lganini ko'rdik, bildik. Agar Donbassdagi halok bo'lgan harbiy amaliyotlar statistikasini oladigan bo'lsak, o'lganlar soni yiliga 15-25 kishi bo'lib chiqardi. В год 19-20-25 максимум человек. Tinch aholi vakillari ham bormidi ular orasida? Anig'ini bilmayman. Garchi ular tinch aholiga zarba bermasliklariga, urushning qandaydir o'z qonunlari va umuman qandaydir insoniylik borligiga ishonsam-da, uyimda yerto'la yo'qligini angladim va do'stim bilan bog'landim. Unga agar yerto'lasi bo'lsa, biz uni uyiga borishimizni aytdim. O'sha vaqtda butun dunyodan odamlar menga qo'ng'iroq qilishardi. Amerikadan, Kanadadan, Avstriyadan, Fransiyadan, Germaniyadan, Livandan. Lekin Rossiyadagi qarindoshlarim menga qo'ng'iroq qilishmadi. A moi rodstvenniki s Rossiyi mne ne pozvonili. Rossiyada qarindoshlaringiz bormi? U menya v Sibiri vne. Sibirda qarindoshlarimiz bor. Hozir ular Tyumenda yashaydi. Otamning xolasi va xolavachchalarim yashaydi. Men o'zim ularga bir necha kundan keyin xabar yozdim. Urush boshlangani va bizni bombardimon qilishayotganlarini aytdim. Chunki biz o'sha xolam bilan biror marta bu mavzuda birlikni saqlay olmaganmiz. Bu odamlar haqiqatan ham bizda NATO bazalari bor deb o'ylashlarini va bunga qat'iy ishonishlarini tushunmasdim. Biz Amerikadan hech narsa sotib olmadik. 2014-yilgacha armiyamizning o'zi yo'q edi. U tizimli ravishda yo'q qilindi. Yanukovich bu tizimni butunlay vayron qildi. Uning harbiy xizmatni bekor qilganini bilsangiz kerak. U armiyani ham bekor qilmoqchi edi. Shukurki, Yanukovich buning uddasidan chiqa olmadi. U ko'p narsalarni uddasidan chiqmadi. По факту ему вообще много чего не удалось. Когда массово Николаев начали бомбить? Николаевны оммавий бомбардимон қилиш қачон бошланган? Бу жараён қандай кечди? Этот процесс. Европа открыла двери для нас с первого дня. Европа біз үшін урушның бірінші күнінен бастап есіктерін ашты. Ха, бізге аввал хам виза керек емасті. Лекін Европа үшін саяхат қылыштан алдын биометрик паспортқа ие болушыңыз керек еді. Мен оғлымны бар жоғы туғылғанлық хақыдағы құжаты білгенде бүтін Евроиттифақтан өттім. Оғлымға халы паспорт қылдырмағандым. Достарым тезірақ о жерді тарк етіп Данияға барышымды айтты ва жәрдем қылды. Ammo men Ukrainani tark etishni xohlamasdim. Shunga qaramay, hamma narsa qo'rqinchli bo'lib qolgandi. Avvaliga men Nikolayevda qolaman deb o'yladim. Agar to'satdan Nikolayni ishg'ol qilishsa va Nikolayev Rossiyaga aylansa, o'shanda ketaman derdim. Lekin endi biz Xersonda qolib ketgan odamlar qanday ahvoldaligini, chiqib keta olmayotganligini ko'rib turar edik. Ha, ularni ta'riflash uchun qaysi so'zlarni tanlashni da bilmayman. Eng yomoni, okupantlar odamlarni ketishiga imkon berishmayotgani edi. Onam qayerdandir bir taksichini topib, meni Odessaga olib borib qo'yishni so'raydi. Taksichi rozi bo'ladi. Haydovchi menda ketish uchun 20 daqiqa borligini aytdi. Chunki bizda komendantlik soati bor edi. Shuning uchun hammasidan o'tib olish katta vaqtni talab qilardi. Onangiz uyda qoldimi? Onam u shaharga borishni xohlamadi. Bizni uyimiz hali ham bus-butun. Onam ikki sababga ko'ra ketishni istamadi. Birinchidan, buni qilish juda qiyin edi. Ikkinchi sabab shundaki, meni akam bor. Erkaklarga Ukrainadan chiqish man etilgan edi. Shuning uchun u tufayli qolishga qaror qildi. Еще и из-за него. U zaxirada xizmat qiladimi?
в запасе. Нет, понимаете, у нас нету такой. Бизда bunday narsa yo'q. Ro'yxatga olish komissiyasiga ko'ngilli bo'lib borgan kamida 2 kishini bilaman. Ularga siz bizga kerak emassiz, chunki siz armiyada xizmat qilmagansiz. Sizga dars berilishi kerak. Bizda odamlar yetarli deyshibdi. Bizda ko'p sonli ko'ngillilar bor edi. Biz millionlab armiyani yig'dik. Shuning uchun avtomatni qanday qilib qayta yig'ishni bilmaydigan erkaklar ularga kerak emas. Bizda professional harbiylar yetarli. Bir vaqtlar Sovet armiyasida xizmat qilganlarni olishadi. Shuning uchun akam hozir zaxirada. Поэтому он в запасе сейчас. С мобилизацией в России мы знакомы. Rossiyada safarbarlik e'lon qilinishi bilan biz u yerda nimalar sodir bo'lganini ko'rdik. Sizlardachi? Sizlarda esa boshqacha. Bu nimasi bilan farq qiladi? У меня очень простой ответ на этот простой вопрос. Мы защищаем свою страну. Biz o'z mamlakatimizni himoya qilyapmiz. Biz o'z yerimizni himoya qilyapmiz. Bizda juda ulkan motivatsiya bor. Bizning ko'ngillilar harakatimiz bu katta kuch. Bayraktarlar haqida eshitdingizmi? Turkiya ularni bizga berdi. Keyin biz sun'iy yo'ldoshlar sotib oldik. Men bitta Telegram kanaliga obunaman. Uni bizning harbiy xizmatchilardan biri yuritadi. U yerda biror ehtiyoj sezilsa darrov yozishadi. Yaqinda 3 ta kopterni yig'ishga yordam berishimizni so'rashdi. Biz bu to'lovlarni 5-10 daqiqa yopamiz. Odamlar pulni tashlashga ulgurishmaydi, chunki hisob tez yopiladi. Masalan, bir kun oldin askarlarimiz uchun 2 daqiqada biz 3 ta pikaplar uchun pul yig'dik. За 2 минуты мы собрали на 3 машин. За 2 минуты. У тебя не возникали вопросы по ходу этой войны? Bu urush mobaynida hukumatingizga, prezidentingizga, umuman rahbariyatga savollar tug'ildimi? Umuman olganda ularning qilayotgan ishini noto'g'ri deb bilganmisiz hech? Вообще, у тебя были непонимания, что они там делают? Они что-то не так делают? Чтобы ты понимал, я не голосовала за Зеленского. Ma'lumot uchun men Zelenskiyga ovoz bermagandim. Poroshenko qolishini xohlaganim uchun emas, balki Zelenskiyni yoqtirmaganim uchun ham emas. Agar o'sha paytda 14-yilgacha urush bo'lmaganida, balki unga mutlaqo qarshi bo'lgan odamlar qatorida turib Zelenskiyga ovoz berardim. Chunki Ukrainada yangi odamlar, yosh siyosatchilarga bo'lgan talab tendensiyasi o'sha paytda kuzatilgan edi. Biz mamlakatimizdagi kommunistik partiyani butunlay yo'q qildik. Lekin men urush paytida mamlakatim va Zelenskiy bunga dosh bera olmasligiga ishonardim. Bunga ishonchim komil edi. Bu mening subyektiv fikrim va menimcha, agar Poroshenko prezident etib qayta saylangan bo'lganida, Putin hujum qilishga jur'at eta olmasdi. Putin bi ne osmelilsya bi napasti sechas. Mne pochemu-to tak kazhetsya. Bu shaxsiyat bilan bog'liq masalami? Дело не в личностях. Gap shaxsiyat haqida emas, balki Zelenskiyni komediyachi, narkoman va jirkanch deb bilgan va uni bu o'ringa munosib deb baholamagan. Hukumatimizni baholashimga kelsak, Zelenskiyga ovoz bermagan bo'lsam ham, bugunga qadar hukumat haqida hech qanday salbiy narsa deya olmayman. Ular qandaydir mo'jiza bilan kerakli odamlarni kerakli lavozimlarga joylashtirdilar. Nikolayevning ishg'ol qilinishiga yo'l qo'ymagan o'sha Zalujniy nomli. Mudanov esa o'zi juda yosh bo'lgan. Bizni 37 yoshlik bosh razvedkachimiz. Uning fevral oyidagi intervyusini ko'rsangiz, bu urush paytida prognoz qilgan va u deyarli bir xil vaqt oralig'ida aytganlari ham so'zma-so'z amalga oshdi. Ular buni qanday uddalashganini bilmayman. Zelenskiy baribir ajoyib aktyor. Va u mamlakatimizda sodir bo'layotgan voqealarni juda aniqlik bilan yetkaza oladi. Har doim uni konsertlariga borganman, lekin unda siyosatchini ko'rmaganim uchun unga qarshi edim. U hozir o'z vazifasini a'lo darajada bajaryapti. Сейчас как по мне на 5 баллов из 5. Daniyaga qanday yetib borganingiz haqida gapirib bersangiz. Ну, в Одессе были организованы бесплатные Odessada Ukrainaning g'arbiy qismiga boradigan bepul evakuatsiya poyezdlari tashkil etildi. Shunday poyezdlardan birida Lvovga keldim. Ushbu poyezdlarning hozirgi holatini tasvirlash shart emas. Yo'lovchilar chiptasiz edi. Ketishni istaganlar esa belgilangan sig'imdan ancha ziyod. Ayni shu paytda ukrainaliklarni yomon fazilatlarini ko'rish mumkin. Poyezd kupesida 12 kishimiz va shu tariqa 16 soat yo'l yurib Lvovga yetib keldik. Biz chiroqlar o'chirilgan holda yurishga majbur edik. Lvovga kelgach, Ukraina yangiliklarini o'qimaslik uchun o'zimga so'z berdim, chunki o'zimga kelib olishim kerak edi. U yerda do'stlarim bor edi. Men ulardan bir kecha tunashga joy so'radim. Har ehtimolga qarshi telefon uchun quvvat bankini sotib olishga bordim. Ammo do'konlarda hech narsa yo'q edi. Hatto Lvovda ham hech nima yo'q edi. Oziq-ovqat muammosi meni shahrimda urushning 2-kuni boshlangan edi.
Ertalab supermarketga borganda quyultirilgan sut va konservalardan boshqa hech narsa topa olmadik. Biz Lvovda tunadik. Keyin Polshaga yetib bordik. Bizni shahar hokimligidagi qandaydir binoga joylashtirishdi. Bu ulkan sport majmuasi edi va sport zalida 164 dona yotoq joy bor edi. Ularning deyarli barchasi allaqachon band edi. U yer juda sovuq edi, lekin polyaklar o'zaro iliq munosabatlari bilan bizni isitishdi. U yerda ham juda yaxshi ovqatlantirishdi. Tushunishim bo'yicha davlat faqat tunash uchun joy ajratgan va boshqa barcha oziq-ovqatlar ko'ngillilar tomonidan tashkillashtirilgan edi. 24 fevraldan boshlab butun Yevropa ukrainaliklar uchun bepul yo'l kiralarini tashkil qildi. Samolyotdan tashqari har qanday transport turida ukrainaliklar uchun arzon narxlar evaziga istalgan nuqtaga olib borib qo'yishni yo'lga qo'yishgandi. Biz vokzalga keldik. Ularga Ukraina pasportimizni ko'rsatdik va mana shuning o'zi biz uchun chipta edi. Shu bilan siz xohlagan joyga borishingiz mumkin edi. Shunday qilib biz Lublindan Varshavaga, Vrotslavga, Berlinga bordik. Do'stim bizni kutib oldi. Biz ularnikida tunab qoldik va ertasi kuni Kölnga, keyin Berlinga va keyin Gamburgga keldik. Gamburgda bizni daniyalik Peter kutib oldi. U bizni Gamburgdan olib ketdi. Yevropada ko'pchilik bizni negadir hali ham Sovet ittifoqi darajasidagi davlat deb bilar ekan. Xullas, Gamburgga boradigan yo'lda oxiri yig'lab yubordim. Ukrainani tark etganimning 5-chi kunida shunday yig'lashim edi. Qisqasi biz Daniyaga shu tarzda yetib keldik. Bu mamlakat menga yoqib qoldi. Ehtimol, bunda odamlar ham juda katta rol o'ynagandir, chunki daniyaliklar juda yaxshi odamlar ekan. Buni qisqacha tushuntirish mumkin. Ular 2-chi jahon urushi paytida Gitlerga 6 soat ichida taslim bo'lganlardan juda ham uyalishadi va biz hozir frontda nima qilayotganimizni ko'rishayotganda ular shunchaki bizga ehtirom ko'rsatishadi va har bir daniyalik mening buni nima uchun qilyapsiz degan savolimga ular sizlarga yordam berish biz uchun sharaf. Chunki erkaklaringiz frontda ekan, biz sizga g'amxo'rlik qilishimiz kerak deyishardi. Ular bizga butun hayotni shunday tashkil qilib berishganki, moliyaviy jihatdan men bu yerda o'zimni Ukrainadan yomonroq his qilmadim. Ukrainada o'zim uchun asbob-uskunalar sotib olishim, uyni ta'mirlashim mumkin edi. Lekin bolamning hujjatlari yo'qligi uchun Ukrainadan chiqish mumkin emasdi. Bu yerda ham o'zimni yomon his qilmayapman. Mutlaqo. Daniyaliklar bizga munosib pul to'laydilar. Biz bu yerda o'zimizni qulay his qilishimiz uchun hamma narsani tashkil qilishgan. Tilni bepul o'rgatishadi. Chunki o'zlari aytgandek, bizni deyarli barchamiz oliy ma'lumotga ega edik. Ular esa bundan hayratda va ba'zilarimizni 2-3 ta diplomga egaligimizni ko'rib, ular qanday qilib ma'lumotli odamlarga pol artishni taklif qilishimiz mumkin deyishadi. Bizni hatto qochqinlar deb atashmaydi. Balki o'ziga xos bo'lgan, ko'chib kelgan odamlar deyishadi. Tilni o'rganmaguningizgacha bu yerda hech narsa qila olmaysiz deyishadi. Chegarani kesib o'tayotganimizda bu ukrainaliklar qanday g'alati xalq ekan. Biz bu yerda ular kelishlari bilanoq psixologlardan, psixiatrlardan yordam so'rashadi deb o'ylagandik. Lekin ularning chegarada birinchi bergan savollari o'zlarini qayerda ishlashlari mumkinligi haqida bo'ldi. Bu yerda qanday ishlar bor, oylik maosh qancha kabi savollarni berishyapti deyishardi politsiyachilar. 2014-yil mart oyining 3-4 sanasida rossiyaliklar Qrimni egallab olishdi. Shunga qaramay hech kim bularning barchasi qanday sodir bo'lganligini aytmaydi. Ular bizning harbiy qismlarimizga qurol bilan kirishdi va u yerdagi ofitserlarni o'ldirishdi. Menga umuman yoqmagan holat bu, biz referendum o'tkazganimiz edi. Yana qanday qilib? Qaysi aql bilan referendum o'tkazdik biz? Xerson, Zaporojyadagi referendumlarni olaylik. Biz bilamizki, referendum paytida odamlarning yarmi qochib ketishgandi. Qizig'i ular Krasnodarga emas, Rostovga emas, balki Ukrainaga qochib ketishadi. O'sha hududlarda uyda qolgan aholini yarmi ko'chaga chiqishga qo'rqishardi. Aholining yarmi allaqachon podvallarda o'tiribdi. Ularni evakuatsiya qilish mavzusiga hali yetib kelamiz. Lekin agar Xudo saqlasin, o'sha hududda qolgan aholi telefonida ukrain tilida biron bir narsa topib olinsa, unda sizni yerto'la kutadi.
Yertola degani esa qiynoqlar deganidir. Tushunaman. Sizlarga bu kabi xabarlarni ko'rsatmasligini tushunaman va mening so'zlarim ham tomoshabinlaringizni ishontirmasligi mumkinligini ham bilaman. Men hech kimni ishontirmoqchi emasman. Men faqat o'z hikoyamni aytib beraman. Mening Daniyada bir tanishim bor edi. U Mariupolni tark etgandi va uning ko'rgan kechirganlarini aytib berganlari tepa sochimni tikka qildi. Bu kabi filtrlash usullari deb ataladigan holat oila a'zolarini turli xonalarda jazolash orqali so'roq qilinadi. Agar ular so'roq qilinayotganda aytayotgan hikoyalari bir-biriga to'g'ri kelmasa, tamom. Bundan tashqari men uchun katta zarba bu uchadagi hodisa edi. Ayniqsa u yerdagi fotosuratlar, u yerda bo'lgan voqealar odamni jumbushga keltiradi. Для меня большим очень шоком была Буча. Фотографии, истории оттуда, Ирпень, Гостомель. Изюм. Изюм уже позже. Ha, Изюм. Lekin u keyinroq bo'lgan edi. Avval Bucha hodisasi bo'lgan. O'sha suratlarga qaraganingda toshdek qotib qolib, miyang bularni umuman qabul qilmaydi. Axir qanday qilib shunday bo'lishi mumkin? Mana shunday vaqtda senda haqiqatda nafrat hissi paydo bo'ladi, lekin hozir barcha ukrainaliklar aynan shu hissni boshdan kechirishayapti. Bu nafrat. Nafrat hissi bo'lganda ham bu boshqacha tuyg'u. Har safar ular shaharlarimizga bombalarni tashlaganlarida, bizni odamlarimiz halok bo'layotganlarida biz ulardan sovuqqonlik bilan nafratlanamiz. Chunki Putin ularning hojatxonalarini, kir yuvish mashinalarini, ayollarimizning ichki kiyimlarini tortib olishga undagan emas. Ularga bunday buyruq bermagan va u ularga zo'rlashni buyurmagan. Hammamiz pedofillar haqida eshitganmiz va ularning g'ayritabiiy psixikaga ega odamlar ekanligini bilamiz. Bu yerda esa odamlar butun umr yashab, bu xususiyatlarga ega ekanligini hech qachon sezmaganga o'xshaydi. Keyin ular shaharga kirib kelib, kichkina qizlarni zo'rlashadi. Men bunga sabab bo'ladigan izohlarni qidirdim va topdim ham. Axir Buchadagi voqealarda asosan Buryat Respublikasidan kelgan to'linlik askarlar jinoyatlar qilishgan edi. Men bularni keltirib chiqargan sabablarni topdim. Bu holatlarni keltirib chiqargan sabablar ham dahshatli tuyulishi mumkin. Lekin bularni barchasini kelib chiqishiga sabab yomon ishlarning barchasi ular uchun odatiy hol ekanligidir. Negaki mamlakatda qashshoqlik va ichkilikbozlik gullab yashnayotgan bo'lsa, erkak shunday shaytonlarga mast bo'ladiki, u uning yonida xotinmi yoki bolami kim yotganini tushunmaydi. Shunda mana shunga o'xshash hodisalar sodir bo'ladi. Men buni o'z ismlar bilan atamayman. Nima haqida gapirayotganimni tushunasiz. Chunki bular isbotlangan haqiqat. Lekin men buryatlar va tuvaliklar qanday qilib bunday ahvolda yashayotganiga tushunmas edim. Ular uchun bu dahshatli holatlar normal holat bo'lib tuyuladi va ularga bosqinchimisan deb savol bersangiz yo'q deb javob berishadi. Agar 8 oylik urushdan keyin ham ular buni tushunmasa, buning mantig'i ham yo'q. Men shunchaki odamlar miyalarini ishlatib, o'ylashni boshlashlari kerakligini aytmoqchiman, xolos. Bu juda ham muhim. Bu haqda ortiqcha cho'zib ham o'tirishni istamayman. Lekin o'ylaymanki, bu intervyu davomida men ozgina bo'lsa-da bu narsani yetkazib berishga muvaffaq bo'ldim. Va 8 oydan keyin ushbu intervyuni yozayotganimiz yaxshi bo'ldi. Chunki hozir tafakkurim va hissiyotlarim o'z joyiga kelyapti. Mana biz siz bilan bu intervyuni yozar ekanmiz, shahrimda 3 marta ogohlantiruv sirenalari chalindi. Men bu yerda faqatgina Nikolayev haqida xabarlarni kuzataman. Butun Ukrainani kuzatmayapman. Bilasizmi? Men bitta jumla bilan suhbatni yakunlamoqchiman. Internetda hozir bir rasm aylanib yuribdi. 24 fevral kuni rasmiylarimiz shunday deb e'lon qilishardi. Hurmatli Ukraina fuqarolari, iltimos, vahima qilmang. Xotirjamlikni saqlang. Suv va oziq-ovqat bilan ta'minlaning. Bir necha oylardan keyin rasmiylar yana shunday xabarlar tarqatishdi. Ukraina fuqarolari, iltimos, Eron dronlarini urib tushirmang. Biznikilar o'sha dronlarni to'g'ridan-to'g'ri qurol bilan urib tushirish mumkinligini bilib olishgan va ovchilar uyida bemalol miltig'i bilan nishonga olib otishardi. Mana farqimiz qayerda bizni. Bu butun Ukrainaning, xalqimizning borlig'idir. Bir yil oldin keng miqyosli urushdan avval Johar Dudayevni eski intervyusini tomosha qildim. Ko'p yillar davomida Chechen Respublikasini terroristik mamlakat deb hisoblardim. Dudayevni esa qaroqchi, terrorchi
umuman bir qo'rqinchli odam deb o'ylardim. Negaki Rossiya bizga shunday xabar tarqatardi. Axir men Sovet ittifoqida tug'ilgan edim-da. Birinchi va ikkinchi Chechen urushlari mening bolalik paytlarimda bo'lgandi. Ishonchim komilki, bizning Amin Akuyevamizni o'ldirishgan. U ham Chechen bo'lgan. Adam Akuyevning rafiqasi edi. Bu Chechenlar 1-2 yil oldin emas, balki 14 yildan beri Ukraina uchun kurashib kelishgan. Lekin bu ikkisiga suiqasd uyushtirishadi. Mashina portlatilganda Adam Akuyev tirik qoladi. Amina esa vafot etadi. Shuning uchun men uni o'limigacha bo'lgan intervyusini tomosha qilib chiqdim. Shunda Amina Johar Dudayev bilan o'sha intervyu haqida gapirgandi. Men ushbu intervyuni topib ko'rdim. Uni qayta ko'rib chiqqanimda ta'kidlashim kerakki, yaxshigina hayratga tushdim. Men uchun butun dunyoyim ostun ustun bo'lib ketgandi. U naqadar aqlli odam bo'lgan ekan-a? Johar Dudayev haqiqiy ofitser bo'lgan edi. Men o'sha intervyuni yarim soatini tinglashim bilanoq bu davlatga, Chechenistonga bo'lgan munosabatimni o'zgartirishim kerakligini tushundim. O'sha intervyuda Johar Dudayev Ukraina va Rossiya bir kun to'qnashishini aytgan edi. Shunda Qrim ham katta savol ostida bo'lishini va Rossiya Ukraina bilan keng ko'lamli urushni boshlashini inkor qilmagandi. Eng muhimi, Ukrainlar haqida ular yaxshi bilmasliklarini va ukrainlarni g'azablantirmaslik kerakligini aytib o'tgandi. Chunki ukrainlar kechirmaydilar. Ukrainlar haqidagi bu jihatni bilmagan ekanman ochig'i. U yana Ukrainaning ustidan quyosh chiqqanida Rossiya so'nadi deb aytgan ekan. O'sha quyosh esa hozir chiqmoqda. Rossiya закончится, когда зайдёт солнце над Украиной. И оно всходит.